Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, mana biz sizlarga Elektra Motorola'larda so'ragan obunachilarimiz bor edi, o'shularning narx-navolarini, qobiliyatlarini sizlarga ko'rsatib beramiz. Albatta videolarimiz yoqsa like tib bosib, ko'ngillab sheriklarga ham podlisa qilaverasiz. Mana qish sezoni boshlanyapti hurmatli obunachilar. Shifer toshish kerak, ko'mir toshish kerak, o'tin toshish kerak, ish qilib hamma narsaga kerak. Ro'zg'or uchun bir dona mashinadan bo'lsa yaxshi bo'ladi, ikkita bo'lsa kamlik qilmaydi. Narx-navolarni chiroyli qilib tanishtirib beramiz. Albatta yoqsa telefon raqamlarini ham qoldirib ketamiz, telefon qilib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Biz hozir Andijon viloyati Shahrixon tumani Shukrona poliklinika klinikani atrofida turibmiz. Mana katta yo'l. Bu tarafdan kelganda Qo'qon, bu yoqdan Andijon yo'nalishida yo'lni bo'yida turibmiz. Mana kelib bemalol mana shunday bir-biridan ajoyib mototsikllarimizni xarid qilishingiz mumkin. Mana ukamiz bizga chiroyli qilib narx-navolari qanchadan bo'lyapti, nima qobiliyatlarga ega, hammasini bizga tanishtirib beradi. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Bularimiz Zonglon motorlari bo'ladi. Bugunimiz hozir ko'rib turganingiz 150 motorli. Banaqa damaz balon, damaz diskali, qo'sh vilgali va panjinni eng keraklisi. Keyin bortlarimiz o'zimizda proflardan ishlab chiqariladi. Eniga 140, uzunligi esa 260, shiba, yuksagardon hamma yo'q, tushiradi kattalik bo'yicha. Endi bu yoqqa o'tdi. Ularda qarang, benzingami? Qanday holatda? Ularimiz benzin deyiladi. Benzin, ha? 100 km/g 4 yo 5 ichadi. Atletkadan chiqqungacha. Boshida tunib turasizlar. Keyin bularimiz 32 million so'm bo'lyapti. Kelsanglar, yana kelishtirib beramiz. To'lovlar har qanday usulda bo'laveradi. Bularimiz o'zi aslida Xitoydan kelib keladi. Kelishi Xitoy, ha? Zapchaslaridan ham muammo bo'lmaydi. Hozir mana qo'shimcha jihozlari nimalar bor buning ichida? Bugunimizga qishga odamlarga sovunadigan kabinkalarimiz bor. Hamma kuluchlari bor, balon kuluchlari bor. O'zimiz qo'shib beramiz ularni. Zapas balonlar? Zapas balonlarimizdan xudo xolasa bo'ladi. Bo'ldi. Endi belgilarini ham tanishtiramiz-a. Bu chaparati qoradan sigilimiz elektr motor bo'ladi. Bu 1 tonnagacha yuk oladi. 1 tonna. Eniga 130 ga, yana 130, uzunligi 180 bo'lyapti ularimiz. 70-80 km ga yetadi zaryadkasi. Ve bular to'kka zaryadda, ha? Ha, o'zimizda to'kda ana Uzinintelda ham aninda qilinadi, uyda ham qilinadi. Bo'ldi, xonadonda oddigina razvedkada suqib zaryadni qilsa bo'laveradi. Mana qarang, ajoyib yoqilg'i shart emas, tabiiy toza. Hech qanaqa zararli oqibatlari yo'q. Bunda qo'shimcha nima jihozlari bor? Bunimizda hozirchalik zaryadkalari bor o'zini, kuluchlari bor. Endi bunga endi kaskamiz kerak emas, chunki bunga dokument kerak emas umuman. Pasport sifatida menga yursa bo'laveradi buni. Buni haydashda pravolar ham shart emas-a? Bunga pravo, dokument hech bo'lmasa shart emas. Demak, lyubitel deydi-yu, qiziquvchi odamlar ham bemalol olib xo'jalikda hozirgi kunda o't toshishga, yem toshishga bemalol xo'jalikka keladigan mana bozorlik qilib kartoshka, piyoz deysizmi? Qolaversa mana qish kelyapti, o'tin ko'mir toshishga ham ajoyib. Bemalol bunda kuniga 200-300 ming qo'shimcha daromad qilib pul topsa ham bo'ladi, bemalol. Bo'ldi. Narxlari necha pul bo'lyapti? Narximiz, pulimiz 1600 dollar, 1700 dollar. Nima farqi bor endi? Endi bularimiz balonlarida farqlari bor. Bular koreyskiy, bularda Xitoy balon bo'ladi, bularda koreyskiy balon bo'ladi. Haligi qiynalmaslik uchun shunaqasi uchunda. Qo'shimcha jihozlardan nimalar bor bunda? Qo'shimcha jihozlarni shu bularni ham zaryadga beramiz, o'zini zaryadga qiladigani bor. Keyin dokument anaqalarini beramiz, kuluchlarini beramiz. Bo'ldi, bunga boshqa ishbola qo'shib berilmaydi, chunki aytganimdek pravo ishbola shart emas bunda. Bo'ldi. Bular ham shu bir xil narsalar-a hammasi. Mana bularimiz Zonglon motorlari. Ko'rib turganingizdek, o'ng tarafda esa 150 motor, chap tarafda esa 200 motor. Mana bunisi 150lik, bunisi 200 motor. 200 lik motor. Bularda endi farqi pulida nimaga qilmadi desanglar, chunki bunimiz 200 motor. Keyin radiator parijinniyli. Keyin
bu 1.5 tonna olsa bu 2 tonna olaradı. 1.5 tonna, 2 tonna yük kütarış kabiliyetleri gibi. Yani kendi kulaylıkları var. Kiyinin de hemen harakalı buladı. Bunun biz arasına kışlarca kinalışı mümkün. Yok ki kinciliklerle kinalışı mümkün. Çünkü 150 motor. Aha. Bunun biz 200 motor, radyatör var. Motor suda soviydi. Hem turistlerde. Bana yanıda hürmetli abunatçılar koruyun. Bana radyatör var. Bana korup durup siz. Bunda ise yok. Bana farklarını sizlerle sağlaştırıp kursatı kit yapız. Şimdi pulu ne yemeydin? Pulu bakın değil. Sumalar. Bunumuzda pulu 32 milyon bol yaptı. 32 milyon. Bunumuzda ise 34 milyon son. Daha olası keseyler uzunuz şuraya gelişip. Gelişi degen joyları var ha? Dastavka mesela hayır geçe bol yaptı. Dastavkamız en azıcari vlog mesela vadi boyunca bol yaptı. Daha olası. Şimdi bundan giyin yine rozanış bayramız. Oldu. Katta rahmet. Mazmunlu sıfatıyız için. Hürmetli abunatçılar, bana tanlov qilish imkoniyati bor. Bu yerda 3 xil rusumdagi motorollalar, mototsikllar deymizmi? 3 xil rusumdagi bor ekan, tanlov qilish qobiliyati mana sizda bor. Cheklanmagan miqdorda ko'proq olib sotaman degan akukular uchun ham hamkorlikda ishlashga sharoit bormi sizlarda? Nechtagacha? Nechtagacha biz ishlayapmiz xudo xolasi. Bo'ldi mana. Bu bizning filialimizda endi. Bu yerda asosiy eng katta filiallari mana shu yerda ekan. Bemalol siz boshqa joydan savdo sotib qilib mana shunday motorollalardan yoki mototsikllardan sotmoqchi bo'lsangiz, siz bilan hamkorlikda ham ishlash uchun telefon raqamlarini ishonchli telefon raqamlarini qoldirib ketamiz. Mana telefon raqamlarimiz ekranda 94lik kodi bilan 410-0005, 99lik kodi bilan 111-37-37 hamda 33lik kodi bilan 322-12-21 ekraningizda ham bo'ladi. Mana shu raqamlar bemalol telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Sizga esa omad, ishlariga rivoj. Mana shunday yilda xizmatini qilib charchamang. Bemalol xudo xolasa katta-katta bundan-da ajoyib xalqimiz uchun mehnatini mana og'irni yengil qiladigan transport vositalarini olib kelishingizda tilakdoshimiz. Doimo omadingizni bersin. Mana shu salon sizga qarashimi? Mana shu avtosalonda xudo xolasa eng zamonaviy rusumdagi avtomashinalar bilan to'lib xalqimiz uchun arzon-arzon olib kelib berishdi. Ukalarimizga kuch-quvvat, shijoat tark etmasin deya sizlar bilan xayrlashib qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.